Bizga fido qilgan umringizni, salomatligingizni, rohat farog'atingizni o'rnini to'ldira olmaymiz. Balki bu so'zlarni har kun ayta olmasmiz, lekin sizni dunyolarga alishmaymiz onajonim. Juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz mehribonim. Erkaliklarimizga sabr bilan go'zal tarzda javob bergan go'zal xulqli sabrligim. Siz bizni avaylab, gard yuqtirmaganingiz kabi, Allohim sizni hamisha o'z panohida saqlasin. Onajonim, mehribonim, yana bir go'zal yoshlaringiz muborak bo'lsin. Sizga dunyodagi jamiki yaxshiliklarni, ikki dunyo saodati, baxt rohatini tilayman. Ilohim kulgan yuzingiz g'amni, kulgan ko'zingiz aslo namni ko'rmasin. Doimo xursand, doimo shodon yashashni davom eting. Hamisha Allohimning panohida bo'ling onajonim. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Bizni baxtimizga hamisha sog' salomat bo'ling. Yaxshi kunlarimizda doimo dasturxonlarimizni to'rlarida o'tirishingizni Robbim nasib ro'za aylagan bo'lsin.